5 may 2023 yıl sağlam turmuş klinikamız Doktor Jalilovni qabul qilgan navbatdagi bemorimiz gipoksistik ischemik ensefalopatiya, umerenni atrofiya больших большого головного мозга с асимметричной гидроцефалией заместительного характера, МРТ признаки частичной гипоплазии мозолистого тела, ликварокистоз изменение субарахноидальное пространство задней черепной ямки. Mana hozir bu yerda MRT'ni xulosalarini ko'rishingiz mumkin. Mana ozgina miya bosh miyada ozgina suv to'plangan mana. Mana bu yerda suv to'plangan mana. Ozgina ensefalopatiya bor miyada. Hozir bu bemorimiz Rossiyadan bizni klinikamizga tashrif buyurishyapti. Mana rossiyalik bemorlarimiz ham kelib, mana O'zbekistonda davolanib, shifo topishyapti. Hozir shularni batafsil onlardan eshitamiz. Marhamat, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Tanishtiring bemorimizni. Bemorimiz Muhammad Siddiq. Gapiring. Bemorimiz Muhammad Siddiq. Biz Rossiyadan YouTube'dan ko'rib kelganmiz. Ko'rib kelib, 3-chi kelishimiz. Necha yoshdalar? 2 yoshdalar. 3-chi kelishimiz. Birinchi kelganimizda rosa yig'lasiydi. Kechasi ham, kunduzi ham uxlamasiydi, to'lka yig'lasiydi. Hozirgi paytda yo'q. Ziyoni ham yo'q. Qonni to'yadi, yotadi. Juda ham yaxshi. Birinchi kelishimizda shunaqa o'zgarish bo'lgan. Ikkinchi kelishimizda oyog'i vapsha ochilmas edi. Hozir oyoqlari mana ochib katta qilib ochib uxlaydi. Juda ham qattiq qivolardi oyog'ini. Hozir bizi o'zgarishimiz bu yerdan lecheniya olib uyga borgandan keyin bilinyapti. Inshaalloh bu safar ham yaxshi o'zgarishlar bo'ladi uchinchisida. Bizi o'zgarishimiz banisada bilinmayapti. Uyda bilinyapti lecheniya olib ketganimizdan keyin. Yanachi qanaqa ishtahalari? Ishtahalari rosa ochilgan. Oldin nimaiki yesa qayt qilib tashab yorardi. Hozir unaqasi umuman yo'q. Shu sog'lom turmush klinikasiga kelganimizdan beri biror marta qusmadi hali. Juda ham ko'p qusardi. Ich kelishlarichi? Ich kelishlari ham yaxshi. Juda ham yaxshi bo'lyapti inshaalloh. Hozir biz davolanishda ketyapmiz inshaalloh. 5-6 martta kelganimizda inshaalloh bitta ham asorati qolmaydi degan niyatdamiz. E'tibor qaratishlari qanaqa? Oldin qanaqa? Siz tanirmidi shunaqa? Ha, oldin meni tanimasdi. Hozirgi paytda ovozimdan taniyapti. Sirozi chaqirsiz-chi? Sirozi chaqiryapti. Hozir ozgina e'tibori yo'q, inshaalloh e'tibori ham bo'ladi. Hozirgi paytda ozgina yo'q. Spastikalari bormidi? Tortishlari juda ham ko'p edi. A bu safar uje qo'lida sal qo'yvordi. Uchinchisida. A daje qo'lini ham bermas edi menga. Hozir ancha qo'yvordi. Yaxshi, o'zingizga bilinyapti o'zgarishlar. Mana shunchalik yaxshi bo'lgan uchun qayerdan keldinglar? Rossiyani Adinsova degan, Skolkova degan joydan keldik. Har 6 oyda lecheniyaga kelyapmiz. Biz uzoqroq kelayotganimizga unchalik darajada bilinmayotgandir. Lekin inshaalloh shu 6 oyda ham yaxshi. Juda ham yaxshi. Boshqa joyda davolanganmisiz? Ha, men tinmay skoriyda yurardim. Rossiyada tinmay skoriyda yurardim. Hozir bitta ham skoriyga chiqmayapmiz biz. Rossiyada tug'ilgan bu bola. Tug'ilganda beri 1 yil davomida skoriyda yashadik biz. Bunaqa bemorlarimiz ham o'tgan safar bordi, shu skoriyda yotib skoriyadan chiqmasdi, reanimatsiyadan chiqmasdi kunimiz dedi. Mana ular ham yaxshi bo'ldi. Sizlar ham mana ikkinchi odam. Undan ham ko'p bo'lgan yaqindagi voqea shu. Sizlar ikkinchi yaxshi bo'lib, mana Rossiyadan ham kelishyapti bemorlarimiz. Natija yaxshi. Tavsiya qilamiz bizni klinika. Tavsiya qilaman. Bosh vrach doktor Jalilov juda ham yaxshi odam. Ilohim yaxshi bo'lsin. Juda ham yaxshi. Yaxshi davolayapti. Bizni klinikamiz YouTube'dan ko'rib kelgansiz. Ha, men YouTube'dan ko'rib kelganman. 3-ta videoni ko'rib, inshaalloh yo'lga chiqib o'rganganmiz biz. Kelganmiz, mana kelganimizdan beri Xudo qo'llayapti bizni. Ancha yaxshi. Rahmat.
Bizni kuzatib turgan hurmatli obunachilar, Muhammad Siddiq bemorimizga Allohdan shifo so'rashlarini tilab qolamiz. Tezroq tuzalib, tengdoshlarining qatoriga yetib olsin. Ilohim, bundan yaxshi natijalar hali oldinda. Kto vidit danni nash videorolik, pozhelayte xorosheye zhelanie v kommentariyakh, chtoby nash patsient Muhammad Siddiq skorey vyzdorovilsya. Dai Bog vam vyzdoroveniye, Alloh shifosini bersin. Sizlarni qilyap degan duo ila bizni Muhammad Siddiq bemorimizni tuzalib ketishda juda ham katta energiya bag'ishlaydi. Mana kulyapti. Sizlarning duoyingizga juda ham muhtoj bemorimiz. Ilohim yaxshi bo'lib ketsin. Kanalimizga obuna bo'lishni va like bosishni shu Muhammad Siddiq bemorimizning taqdiri bilan qiziqib kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, rahmat.